Koronavirus Xitoydan chiqqan haqiqiy o'latdir. Pnevmoniya hamda o'pka kasalliklarini keltirib chiqaruvchi ushbu yangi virus turining kelib chiqqaniga endi 2 oydan oshganligiga qaramasdan, qurbonlar soni bilan hammani xavotirga solib qo'ydi. Ushbu videoda har bir inson bilishi kerak bo'lgan koronavirus haqida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Demak, assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Antiqa ma'lumotlar kanali. Koronavirus hayvonlardan tarqalgan. Koronavirus guruhi ilk bor 1960-yilda aniqlandi. Olimlar koronaviruslar parranda va uy chorva mollarining nafas yo'llarini zararlashini aniqlaganlar. Endilikda bu virus dengiz hayvonlariga ham o'tishi aniqlandi. Koronavirus Xitoyning Uxan shahridagi dengiz mahsulotlari bozoriga kirib bordi. Taxmin qilishlaricha virus yaxshi ishlov berilmagan ilonli delikatesalar orqali insonga yuqqan. Koronavirus bu 39 xil virusdan iborat viruslar guruhidir. Koronavirusning katta qismi faqat hayvondan hayvonga o'tadi. Yana bir qismi hayvondan insonga o'tishi mumkin, ammo boshqa tarqalmaydi. 2019 nCoV virusi esa insondan insonga o'tadigan birinchi koronavirusdir. Qarshi vaksinalar hali ishlab chiqilmagan. 2019 nCoV yangi virus turi. Unga qarshi dori hali ishlab chiqilmagan. Bu narsa koronavirus molekulalari inson organizmida o'zini qanday tutishi noma'lumligi bilan bog'liqdir. Virusdan kasallanganlarning 23% halok bo'lmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, koronavirusdan zaharlanganlarning 77% tuzalib oyoqqa turib ketmoqda. Ammo tuzalganlarning kelajakda hayot davomiyligi va yashash sifati qanday bo'lishi noma'lum. Undan tashqari statistika vahima keltirib chiqarmaslik uchun qisqartirib ko'rsatilgan bo'lishi mumkin. Xitoyning viruslarga qarshi kurashda tajribasi bor. Epidemiya Xitoyga birinchi marta kirib kelayotgani yo'q. Mamlakatning pandemiya bilan kurashda katta tajribasi bor. 2003-yilda koronavirusga o'xshash atipik pnevmoniya xitoyliklarni zararlagan edi. O'shanda butun dunyo Xitoy aholisining qirilib ketishini bashorat qilgan edi. Ammo Xitoy hukumati 7 kun ichida kasallanganlar uchun maxsus shifoxona qurib, barcha eng yaxshi shifokorlarni jalb qilib, yovuz virusni ildizi bilan yo'q qilib yuborgan edi. Virus unchalik ham barqaror emas. Koronavirus faqatgina tirik organizmda yashab ko'payadi. Jonsiz muhitda virus halok bo'ladi. Agarda siz Xitoy internet magazinidan mahsulot buyurtma qilsangiz, posilka orqali zararlanish xavfi juda ham past. Hattoki kasal odam sizning mahsulotingizning qadog'iga qarab aksirgan bo'lsa ham. Koronavirusdan himoyalanish usullari. Oddiy qoidalarga amal qilishning o'zi kifoya. Ko'chadan kelgandan keyin qo'llarni yuvish, jamoat joylarida tutqich, dasta va suyanchiqlarni ushlamaslik, jamoat transportlarida yurgandan keyin qo'llarni spirtli salfetkalar bilan artish lozim. Yodingizda tuting, virus dezinfeksiya vositalariga qarshi chidamsizdir. Shuningdek, vaqtinchalik import go'sht va baliq mahsulotlaridan voz kechish tavsiya etiladi. Mahalliy ishlab chiqaruvchilardan go'sht xarid qilganingizda, ularni yaxshilab yuvib, tobiga yetkazib qovurib oling. Yo'talayotgan va aksa urayotgan odamlar bor joyda himoya niqoblaridan foydalaning. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat. Keyingi videolarimizda koronavirus haqida yana boshqa aniqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Antiqa ma'lumotlar kanali bo'ldi. Knyok knyok. No pom lien tu ma. Dis ai. Dak pom, dak ma. Mm.
Mà hát tay tôi à?